السلام عليكم. هماغي من اليوم بس پایوان بیتیس پامدورلارم رو یکی که تیور گرلیک باش لادیک پشتالان تورتوب ارتاسی رو یورپ چکدیک هر بر کوچات که ارتاچه بر کیلوگرم بیاگوم استشیامیز بیاگوم است نه تشهگان نکین نمونه ارتاسی رو ustini yopib chiqyamiz tuproqda oftobda qizib qolmasligi uchun faqat mana shu ekiladigan joy ochiq qolyapti atrofida tuproq chirindi namligini saqlashga yordam beradi to'liqroq videoni xudo xohlasa olib chiqamiz ko'chat va ko'chat orasi 50 bir qatorda ekilyapti sababi payvandda ikkita bo'sh bo'ladi